Qaranglar, choyga suv ovqatga xabardor bo'lib turlaring. Shashlikmi? Ha, olib kir, hozir tezlashtir. Ha. Go'shtini yog'larni qo'yganmisanlar? Qaranglar, kamchilik bo'lmasin. Nozik mehmonlar kelyapti. Assalomu alaykum amaki. Va alaykum assalom. Necha uylarda odam ko'p. Ramazonda hamma iftorlik qilib savob olgisi keladi-yu. Mana bari iftorlik qilib savob olay deb otuvdim. Ramazonda shunaqa iftorlik qilinadimi? Ha, qizim? Amaki, sizdan bir narsa so'rasam maylimi? Mayli. Biz oyimni har kuni saharlikka, iftorlikka suvni og'iz yopib, suvni ochamiz. Yeyishga hech narsamiz yo'q. Bizlarni ro'zamiz Alloh qabul qiladimi? Qizim, Xudo xohlasa albatta qabul bo'ladi. Ha, yaxshi o'tkazib oldik. Bo'pti, xo'p. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, qo'shni, sizga rahmat aytgani chiquvdim. Rahmat, kecha ancha muncha narsa chiqazib yuboribsiz. Kecha mazza qilib ovqatlandik. Ha, arzimaydi. O'zi chiqmoqchi bo'lib turuvdim. Kecha iftorligiga kazo-kazo odamlarni chaqirib, yo'q, qo'shnimizdan xabar olish esdan chiqibdi. Zakot puli yig'ib qo'yuvdim. Shuni oling, kamchiliklaringizga ishlatasiz. Sen, ey güzel Allah'ım.